Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari va ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari. Kattaqo'rg'on shahri hududida 36 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, ushbu mahalla fuqarolar yig'iniga 36 nafar profilaktik inspektorlari hamda boshqa sohaviy xizmat vakillari xizmat olib bormoqdalar. Shahrimiz aholisi 90 mingdan ziyod bo'lib, hozirgi kunda shahrimiz hududidagi kriminogen vaziyat barqaror ahvolda. 2021 yılının 4 ayı mobaynında şahrimiz hududida jami 75 ta jinoyatlar hisobga olingan bo'lib, ushbu jinoyatlarimizdan uncha og'ir bo'lmagan turlari 26 tani, og'ir turlari 7 tani, o'ta og'ir turlari esa 3 tani tashkil qiladi. Shundan jinoyat qidiruv sohasi bo'yicha sodir etilgan jinoyatlar 44 tani tashkil etgan bo'lib, jinoyat turlari bilan olganimizda qotillik jinoyati 1 ta, 2 ta og'ir tan jarohati yetkazish jinoyati, 2 ta nomusga tegish jinoyati, 7 ta o'g'irlik jinoyati, 1 ta talonchilik jinoyati, firibgarlik jinoyati 7 ta, bezorlik jinoyati 5 ta, yo'l transport hodisalari 5 tani, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari esa 2 tani. Bundan tashqari va 5 ta qasddan badanga yengil tan jarohati yetkazish jinoyatlarini tashkil etmoqda. Ushbu jinoyatlarni oldini olish borasida hudud profilaktik inspektorlari hamda jamoatchilik vakillari, mahalla fuqarolar yig'inlari faollari bilan birgalikda bir qator amalga oshirilgan ishlarni aytib o'tishim lozim. Joriy yilda sodir etilgan jinoyatlarni hisobga qo'yish va o'z vaqtida keng jamoatchilik oldida muhokama qilish, jinoyatlarning sabablari, ularga imkon bergan omillarni o'rganish va bartaraf qilish borasidagi ishlarga alohida e'tibor berilib kelinmoqda. Jumladan, jinoyat va huquq buzilishlarini barvaqt oldini olish maqsadida 3 bosqichda tozalash antiterror maxsus profilaktik tadbiri, muqaddam sudlanganlar bilan olib borilayotgan ishlarni kuchaytirish maqsadida nazorat, probatsiya bo'linmasi hisobidagilar bilan olib borilayotgan ishlarni kuchaytirish maqsadida ijro, shuningdek oila turmush doirasida sodir etilgan jinoyat va huquq buzilishlarga qarshi kurashish maqsadida turmush, o'quvchi yoshlar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan huquq buzarlik va jinoyatlarga qarshi kurashish, ularni maktablarda o'quv ta'lim sifatini yaxshilash, maktabda qamrovini oshirish bo'yicha davomat hamda o'quvchi reyd tadbirlari muntazam ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda aholi o'rtasida jinoyat va huquq buzarlik sodir etishga moyil va jinoyat qurboni bo'lish ehtimoli yuqori bo'lgan 9 ta toifaga mansub bo'lgan 1624 nafar shaxslarning ro'yxatlari sektorlar va mahallalar kesimida shakllantirilib, ular bilan manzillar tartibda profilaktik tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Profilaktik inspektorlari tomonidan joriy yilning 4 oy mobaynida 3 nafar daydilikda gumonlangan shaxslar viloyat ichki ishlar boshqarmasi, post patrul va jamoat tartibini saqlash boshqarmasiga qarashli reabilitatsiya etish markaziga 3 nafar shaxslar joylashtirildi. Bundan tashqari 12 nafar nazoratsiz voyaga yetmaganlar voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. O'tgan hisobot davrida 278 nafar shaxslar profilaktik hisobga olingan. Oila turmush doirasidagi jinoyatlarni sodir etish ehtimoli yuqori bo'lgan, shulardan 65 nafar spirtli ichimlikka ruju qo'ygan va oila turmush doirasida muntazam ravishda kelishmovchiliklar mavjud bo'lgan shaxslar 12 nafar giyohvandlik vositalarini iste'mol qilishga ruju qo'yganlar hamda 14 nafar tajovuzkor ruhiy kasallar majburiy tartibda davolanish uchun yuborildi. 28 nafar ma'muriy nazorat qonun ta'siri ostiga tushuvchi muqaddam sudlangan shaxslardan 22 nafari ma'muriy nazoratda turish ta'minlangan. 184 ta ma'muriy huquq buzarliklar aniqlangan bo'lib, ushbu aniqlangan ma'muriy huquq buzarliklardan ayniqsa jinoyat va huquq buzarliklarga qarshi kurashda jinoyatlarni oldini olishda muhim ahamiyat kasb etadigan mayda bezorlik ma'muriy huquq buzarligi 31 ta, 86 nafar jamoat joyida spirtli ichimlik iste'mol qilish holatlari, 4 ta fohishalik bilan shug'ullanish holatlari, 12 ta ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik, 2 ta ma'muriy nazorat turish qoidalarini buzish holatlari aniqlanib, tegishli tartibda ma'muriy huquqbuzarlik holatlari yuzasidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bu boradagi ishlarimiz davom ettirilayotgan bo'lib, davlatimiz rahbari tomonidan ichki ishlar organlari rahbarlariga qo'yilayotgan talablar asosida doimiy ravishda shahrimiz hududidagi kriminogen vaziyat, sodir etilgan jinoyatlar va huquqbuzarliklar, ularni oldini olishga qaratilgan chora va tadbirlar to'g'risida brifinglar o'tkazilib, axborot berib boriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.